Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar! Bugun sizga Avalon kompaniyasidan yangi mahsulot bo'lgan sifatli va qulay changyutgichimiz AVL 2288 Trend modelini taqdim etamiz. Ushbu changyutgichimizda masofadan boshqarish ruchkasi va LED displey mavjud. Shu bilan birga to'rtta tezlik darajasi sizga uyingizdagi turli xil yuzalarni mukammal tozalash imkoniyatini beradi. Changyutgichimiz yuqori quvvatli 2000 vattli motorga ega va maksimal tortish kuchi 420 vattni tashkil etadi. 2288 Trend changyutgichimiz uzayadigan teleskopik trubkaga va 7 metrlik quvvat kabeliga ega bo'lib, uyingizdagi barcha joylarning changini osonlikcha tortib olishga yordam beradi. Changyutgichimizda qo'shimcha насадка lar va 2,5 litrlik chang yig'ish idishi mavjud. Bu esa sizga yuqori samaradorlikni ta'minlaydi. Changyutgichimizning yana bir o'ziga xosligi bu modelimiz elegant va kompakt dizaynga egaligi. Shu bilan birga changyutgich 3 xil rangda mavjud. Bu yorqin qizil, boy jigarrang va minimalistik kulrang. Ushbu AVL 2288 Trend changyutgichimizni O'zbekistondagi barcha rasmiy do'konlarimizdan, shu bilan birga biz bilan hamkorlikdagi barcha do'konlardan xarid qilishingiz mumkin. Avalon: betakror dizayn va mukammallik.